Assalomu alaykum. Hozir mana сборка larimiz davom etyapti. Kurslar yaxshi biladi. Ikki xil bo'ladi. Гражданский бычок bor, военный бычок bor. Гражданский бычок ni topsa bo'ladi, lekin военный Xarakteristikasi. бычок topib bo'lmaydi. i5 14600 Chunki KF. военный lardan бычок chiqmaydi. Qo'li kuygunch tortadi, polkovnik bo'lsa. Soldatlar oyog'i. 5060 videokartamiz bilan Ti. Sherni mana uch chekasiz. O'shanda ham bir o'zingiz emas. Eng tortmasangiz to'rtta soldat paydo bo'lardi. Не бросай, не бросай. Оставишь, оставишь. Desa, bunisi ham chuqur tortib o'tadi. Уже bitadi bor. Kimgadir va'da bergan. Nasib qilsa chekasiz o'shanda ham. Qarang, hozirchi filtrli sigaretlar hammasi ko'rgan g'oyat, hammasi xonasi, tog'asi, pochchasi, hammasi borganda blok sigaretlar bor, borib qo'ylarni Tez, jangildan. Qora, oq. 70 ta сборка olganmiz. Xohlasa bitiramiz. Navro'zda borsangiz, soldat столовой, soldat yotoqxonasi, ota onasi bilan hamma sharoitlar bor. Bu qarang, mana bunaqa bo'ladi xizmat. Umuman teskari soldi. Chunki o'z vatanda xizmat qilish umuman boshqa. Konsertni xohlagan paytda xohlagan san'atkorlarni chaqirib, bayramlarda.